Bismillahirrohmanirrohim deb turib orzudagi obyektimizda basallash ishlarini ham boshlab oldi. Mana hamma yig'ilib turgan oxlatlarni hammasini tashqariga olib chiqib, hovlimizni chiroyli holatga keltirib reklamaga beramiz. Eslatib o'taman, ushbu hovlimiz Orzuda qariyalar uyini yonidan kirganimizda 4 sotuq 6 ta xona 3 ta sanuziga ega hovlimiz sotiladi. Videoni oxirigacha ko'rsani. Nomerimizni ham yozib qoldiraman. Perchatkalarni kiyib olib, hamma narsani bitta-bitta qilib terishni boshlaymiz. Ustalarni ham tenjini sog' bo'lsin. Qachon qarasa, qayda ishlasa chiroyli orqasini tozalab yuradi, mana shunday qilib basallashga to'g'ri keladi. Mana shu ustalar ishini qilib bo'lgandan keyin hamma narsani terib, chiroyli holatga keltirib qo'ysa bo'lmasmikin, hamma ulardan keyin ham kimdir ish qilish kerak-ku, to'g'rimi? Qani bitta qilib turib, hammasini sekin-sekin teramiz. Endi nima ham qilamiz? Boshqa ilojimiz yo'q-ku, kimdir qilish kerak-ku. Hammasini bitta qilib yig'ishtiramiz. Mana endi balon nima qilibdi? Mayli balonni ham olamiz, qoplarni ham olamiz, hammasini tashqariga olib chiqib, balon nima qilib yo'qotamiz. Endi kadrni bu tomoniga o'tib olamizda, kameramizni o'tirgan his qilgan holatda tezlikda ishlaymiz. Tas teramiz. Bo'la qolamiz tezroq, belli ham og'rib ketar ekan-ku, hamma dollarni sanaganimizda hammasi unutilib ketadi. Qani bo'la qolamiz, tezroq bo'lamiz, hammasini teramiz, g'ishlarni ham ichkariga o'tamiz, bu tomondagi g'ishlarni ham ichkariga o'tib tashlaymizda. Bizga asosiy tashqari chiroyli bo'lish kerak, chunki klient kelganda "Voy" deb turib, "Menga yo'qdi, hech pulga berasiz" deb turib, o'sha kuni barakani qilish kerak. O'tirib olib, hammasini endi mayda chuydalargacha yig'ishtiramiz. Ona ezilib ham ketilar ekan-ku, bu mehnat ham mayli, buni montajiga ham ancha vaqt ketib qolar ekan. Endi nima qilamiz? Blogerlar oson ishmas ekan. Shuni hammasini o'rganib olsa zo'r bo'ladi. Endi kadr bu tomoniga o'tamiz. Endi naves tomondagi hamma mayda chuydalarni yig'ishtirib, darvozaning eshigini yopib qo'yamizda, darvozaning oldidagi poklarni ham teramiz. Pokamizda yomon narsa ekanda, mayda chuyda bo'lib sochilib ketar ekan. Shularni hammasini tezroq yig'ishtirib olsam, yagona oldiga borib olib, chiroyli ikkita shashlikni uraman. Mayli orada reklamani ham aytib ketmasa, bu mayli hozir sizlarga plakatimizni ko'rsataman. Kattasi sotiladi 90 264 9 91 364 11 ga telefon qilsani bo'ladi. O'zimiz sizlarga bog'lanib, kottejlarimizni ko'rsatamiz. Aytib o'taman, kottejlarimizda gaz, suv, svet, kanalizatsiyadan muammo yo'q. Hujjatlari ham 100% joyida. Videoda ko'rsatilgan nomerlarga telefon qilsani, olib ko'rsatamiz. Shunaqa chiroyli ixcham hol olaman degan tanishingizga ushbu videoni jo'natib, yurachini qizartirib qo'yishni unutmanglar. Bundan ham zo'rlar Namangan uylar kanalida reklamani ham aytib ketmasa bo'lmaydi-ku, to'g'rimi? Ma'lumotlarni ham aytib ketmasa bo'lmaydi orada. Hamma shularni tezroq basallab olsam, tezroq meni ham ishim tugaydi. Ruhim oshnam aytadiki, "Sen uncha ish qilmaysan, yuraverasan, senga maza" deydi. Mana men ham ish qilayotganman, to'g'rimi? Yoshlardagi ishlarni ham ichkariga o'tib tashlaymiz-da. Yerlarimizni to'g'ramiz. Endi tashqariga chiqamiz. Tashqarida ham bir qator sariq spochlar bor ekan. Sariq spochlar juda jonli tegadi. Hamma qopga solamiz buni ham. Yoshlarni chekkiga o'tamiz. Ichkaridan ham bir qator qarab chiqamiz-da. Hovlimizni bu tomonlariga ham o'tib, bir qator bu tomonlarni ham qarab qo'yamiz. Axir hamma joyga qaramasa bo'lmaydi, klient kelib turib tozalikka ham qaraydi. Bo'ldi, charchab ham ketdim. G'ishni chekka olamizda, perchatkani mashinaga solamizda, kiyimlarimizni qoqib, qo'limizni yuvib olamizda. Hammaga kattakon rahmat.